Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bu go'zallar go'zali Kalanxoya gulimiz. Mahalliy nomi Kiyik shoh ham deb nomlanadi. Kalanxoya gulini bir necha turlari bor. Menda hozir 2ta tur bor xolos. Bu gulimizni tashqariga deraza tokchasida saqlagan edim. Yoz bo'yi o'sha yerda turdi. Hech qanaqa o'g'itlar berganim yo'q. Vaqtida suv berib turdim. Bo'ldi. Boshqa ortiqcha e'tibor berganim yo'q va mana shunday chiroyli ko'rinishga ega bo'ldi gulimiz. Ertalab soat 10 gacha tushadigan quyoshda turar edi. Undan keyin quyosh tushmas edi. Bu tabiat o'zini mo'jizasini ko'rsatib, mana shunday chiroyli holga keltirdi gulimni. Bu oddiy sorti, lekin ko'rib turganingizdek barglari gigantlashib, kattalashib boryapti. Ekranda balkim unchalik chiroyli ko'rinmayotgandir gulim, lekin yonidan tabiiy ravishda ko'rsangiz juda ham chiroyli ko'rinishda. Gulimizga hech qanaqa e'tibor berganim yo'q, hali aytib o'tganimdek, faqat vaqtida suv berib turdim va joyi to'g'ri tanlangan edi. Shuning uchun mana shunday chiroyli ko'rinishga ega bo'ldi. Gulimiz haqida ozgina ma'lumot berib o'tadigan bo'lsam, gulimizning tanasi suvdan iborat. Shuning uchun ko'p suvni xohlamaydi. Ko'paytirilishi qalamchalardan ko'paytirganman. Shunday kesib olasiz, tuproqqa ekib qo'yasiz, vaqtida suvni berasiz, bo'ldi. Hech qanaqa teplichka yoki suvga solib tomirlatish shart emas. O'zini olib ekib qo'ying va suvini bering, bo'ldi. Shu bilan o'sib ketaveradi. Juda ham biozor, biyor gul. Darrov ko'karib, ko'payib ketadi. Shuning uchun ko'pchilikni xonadonida bor va keng tarqalgan bu gul O'zbekistonda. Shu bilan bugungi qisqagina ma'lumotim shulardan iborat edi o'rtoqlar. Kanalimda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizga like bosing. Va videolarimiz kengroq tarqalishida o'zingizni hissangizni qo'shing. Keyingi videoroliklar orqali ko'rishguncha sog'-salomat bo'ling.